Hammaga salom. O'zbekiston Angliya terma jamoalari o'rtasidagi bahs. Oz formani o'zgartirib olaylik. Ana o'xshadi endi. Boshladik. Angliya O'zbekiston. Paxtakor sezonda bo'lib o'tadi. Inglizlar asosiy tarkib bilan kelgan. O'zbekiston terma jamoasiga esa Ardangdagi patch o'rnatilgan va Paxtakor stadioni ham yo'q, bilasiz. PS21 da va unga ham patch. Boshladik. Ko'k libosda O'zbekiston, oq Angliya. Tez-tez ne baqiradi? Tur o'rningdan. Va! Gol. Shomurodov. Mana buni hujum desa bo'ladi. O'yin boshidan gol urdik. Stones. Phillips. Walker. Va, chalindi sразу. Boshladi. Yo'q, noto'g'ri pas. Va inglizlarga oldirib qo'ydik yana hujumda. Sterling. Mana bu golni qara, voy. 1-1 mana endi. Yaxshi. Harry Kane. Ya, mana buni qara. Ular berib tashlayapti bizlar. Va. Va, hozir urush kerak edi. Masharif oldinga yetkazib beradi. Yo'q. Darvozabondan hozir. Pressing. To'pni qamab qo'ydik. Juda yaxshi. Va, yaxshi zarba Abduxoliqovdan. Oldinga. Mason Mount. Vay, chala urar ekanda. Shunday bor ekanda be. Chalganim ham yo'q-ku. Faqat Navas, Navas. Boshqa hech narsa qo'ldan kelmaydi. Oldinga boramiz. Va yo'q, darvozabon egallab oldi. Ya, shuni ham oldirdik. 45-chi daqiqa. Yaxshi. Vay, hozir. Urolmaganini qara. Tayyor gol edi. Angliya boshlab beradi ikkinchi taymda. Inglizlarga yutqizmasligimiz kerak, hech bo'lmasa. Hech bo'lmasa durrang. Mag'lubiyatga umuman rozi emasman to'g'risi. Chunki ustunlik biz tomonda. Oz oldinga boramiz.
Eh, bunaqa zarba o'xshamadi. Oldinga. Parakey. Mason Mount. Niye çalmadın? Yani çalışın gereğiydi. Üçlegin bor axir. Gol! Boldu. İskenderov gol vurdu. 2-2. Hozircha durang. Oldinga. Juda ham yaxshi. Oldirdik. Sterling. Kane. Nima qildim men hozir? Nima qildim hech narsa. Sancho tushdi maydonga. Vay tezroq oshir, vay bu imillashini mana. Lattaga o'xshab imilladi, baribir oldirib qo'ydi-ku. Va qanotdan yo'q. Taylor Mings. Sterling oldirdi. Nima qildim ben? Nima qildim? Shou tushdi maydonga Trippier o'rniga. Pickford. Oz hujum xavfli bo'lishi mumkin. Sal qoldi o'zi ham. Vay bunaqa zerikarli o'yinni endi ko'rmaganman ey. Tez tez. Oshir. Yaxshi. 90-chi daqiqa o'tib bormoqda. Yaxshi. 10 daqiqa qo'shib berdi shekilli. Bo'ldi tugadi 2-2. Xayr salomat bo'ling.